بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بugün رقائق موضوع سدقي صحبات لرمزدن هداية نعمتنين قدر هداية على قدر بولغن موضوع لرد إن شاء الله رب العالمين قسقراق مختصر بولسده شنترشلر كتاب سنة كيلغن حبرلرن درس معناسته أرغنشلكك suhbatimizni boshlaymiz. Inshaalloh suhbatning davomida mavzuga aloqador dolzarb savol-javoblarga ham to'xtalib o'tish rejamiz bor. Alhamdulillah robbil alamin. Bu islom hidoyatining ichida musulmon inson o'laroq hayot kechirar ekanmiz, bu ne'matning naqadar ulug', naqadar qadri baland ekanligini bir odam eslatmasa, inson ne'mat ichida yasharkan uning ne'mat ekanligini qadriga yetishligi qiyin bo'ladi. Shuning uchun asarlarda kelgan hikmatli so'zlardan biri, ulamolar keltirgan hikmatlardan biri shuki, qadrun ne'mati ba'da zaval deyishadi. Ya'ni ne'matning qadri u zaval bo'lganda bilinadi. Ya'ni bir insonning o'zi hokim bo'lgan, o'zining mulkida bo'lgan ne'matlarini unga eslatib turilmasa, u ne'matning qadriga ko'p ham yetmaydi. Lekin o'sha ne'matdan mahrum bo'lib qolgan insondan o'sha ne'matning qadri so'ralganda, u haqiqiy ma'noda ne'matning qadriga tushunib yetadi. Oddiy ko'z ne'matini agar o'tirib mushohada qiladigan bo'lsak, inson dunyodagi tashvishlari, bu dunyo hayotidagi kamchiliklarini butun hammasini bitta ko'zni ko'rishiga almashtirmaydi. Ya'ni ko'zingni ko'rligini o'yib olamiz, dunyodagi boshqa hammasini narsani beramiz, faqat ko'zing ko'rmaydi dunyoda desa, inson shu ko'zini ko'rishlik ne'matini almashtirmaydi. Oddiy ne'mat, lekin ne'matlarning qadri, martabasi haqida islom shariatining bir qancha ta'limotlari bor. Biz bularni bilishimiz va bu ne'matlar o'zimizda bo'lsa, u ne'matlarga ya'ni qadriga yetishimiz, agar bizga o'zimiz imkoniyatimiz bor ne'matlar atrofida tursak-u undan mahrum bo'layotgan bo'lsak, bu suhbatlar oqibatida inshaalloh robbil alamin ne'matlarga erishish harakatida bo'lishimiz kerak. Alloh subhanahu va taoloning hidoyati ichida eng katta hidoyat islom ne'mati hisoblanadi. Ulamolarimiz islom ne'matining ne'matlar ichida, iymon ne'matining ne'matlar ichida eng bebaho ekanligiga ittifoq qilganlar. Keyinchalik islom ummatining boshiga balo yog'dirishiga sabab bo'lgan musulmonlar ichidan chiqqan ahli bid'atlarning islom ummatiga keltirgan zararlarini mushohada qilgan ulamolar ahli sunna val jamoaning doirasida bo'lib yashashlik ham juda katta ne'matlardan ekanligini e'tirof qilishgan. Xossatan Ahmad ibn Hanbal radhiyallohu anhu ning ahli bid'atlar tomonidan juda katta, juda ko'p bosimlar, azoblar, u kishining ahli sunna val jamoa aqidalariga hujumlar bo'lganligi oqibatida u zot o'sha ahli bid'atlarga qarshi chiqishlikdagi matonat va jasoratlarining orasida aytadilarki, Allohga iymon keltirishlik hidoyati bilan ahli sunna jamoasida bo'lishlik hidoyatini eng katta hidoyatlardan deb sanayman deganlar. Undan tashqari hidoyatning shunday bir turuqlari borki, uni faqat va faqat Alloh taolo beradi. Buni mushohada qilish uchun inson o'zini menlik maqomini tashlash kerak. Ya'ni bu ishni men qilyapman, bu ish men orqali bo'lyapti, bu joyda mening shaxsiyatim bor degan fikrlar insonning o'zini nimadir sanashligiga sabab bo'ladi.
va inson o'zini kimdir deb sanashligi Alloh subhanahu va taologa nisbatan beodoblik qilishiga olib boradi. Chunki hatto bizning qalbimizdagi iymonga bo'lgan muhabbat, hidoyatga bo'lgan moyillik Allohning hidoyati bilangina bizga sabab nasib bo'ladi. Alloh hidoyat qilmasa, biz o'zimizdan o'zimiz bu maqomlarga erisha olmaymiz. Arobiylardan Nabiy alayhi salatu vassalomga iymon keltirgani, biz sizga qo'shilganimiz uchun sizning askarlaringiz ichida quvvatli bo'ldingiz degan ta'nayu dashnomlarni qilgan musulmonlarga Alloh subhanahu va taolo Hujurat surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yamunnuna alayka an aslamu. Qul la tamunnu alayya islamakum. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sodiqin. Ey Muhammad alayhissalom, sizga musulmon bo'lganliklarini minnat qiladiganlar bor. Biz musulmon bo'ldik deb maqtanadiganlar bor. Sizga musulmonchiliklarini minnat qiladiganlar bor. Ayting, la tamunnu alayya islamakum. Menga musulmon bo'lganinglarni minnat qilmanglar. Balillahu yamunna alaykum an hadakum lil iman. Balki Alloh sizlarni iymonga hidoyat qilganligi uchun Alloh sizlarning ustinglardan minnat qilishga haqli bo'lgan zotdir. In kuntum sodiqin. Agar haqiqiy ma'noda sodiq bo'ladigan bo'lsanglar. Inson to'g'risini gapiradigan bo'lsa, to'g'ri ma'noda e'tirof qiladigan bo'lsa, Alloh bizni hidoyat qilganligiga biz shukrona keltirishimiz kerak. Biz musulmon bo'lganligimiz ni minnat qilishlikka haqqimiz bo'lmasligi kerak. Chunki hozir hidoyatning maqomlarini, hidoyatga oid bo'lgan darajalarni o'rganganimizda albatta bu ne'matga shukr qilishlik, buni minnat qilishlikdan hayo qilishlikni tushunib yetamiz. Boshqa bir oyati karima, Shura surasining 52-oyatida Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. وكذلك اوحينا اليك روحا من امرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الايمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وانك لتهدي الى صراط مستقيم صدق الله العظيم وكذلك خد شنينديك اوحينا اليك روحا من امرنا سزга اي محمد عليه السلام biz o'zimizdan bo'lgan, o'zimizning ishimizdan bo'lgan ruhni vahiy qildik. Ma kunta tadrimal kitob. Siz kitob nima bilmasdingiz. Iymon nima? Ma'rifatingiz yo'q edi. Lekin sizga biz nur qildik. Ya'ni shunday nurki nahdi bihi man nasha'u min ibadina. O'shunday payg'ambar alayhi salatu vasallamga berilgan shunday ajoyib nurki u nur bandalardan xohlaganlariga hidoyat o'laroq nasib bo'ladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga berilgan nur insonning aqliy salohiyati bilan erishadigan narsa emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga vahiy qilingan ruh islomning jonli suratda hayotda yashashligi uchun sabab bo'ladigan narsadir. Har qanday kitob kitob deb nomlansa-da, Qur'oni Karimni Alloh subhanahu va taolo ruh deb nomlayapti. Ruh inson jasadidagi jonga, inson jasadining hissiyotiga aloqador narsa. Bir haykaltarosh loydan haykal yasadi. Insonning shaklini yasab aytdiki, "Men bu inson bilan bir xil narsa yasadim" dedi. Shunda qanaqasiga inson bilan bir xil narsa yasading desangiz, "Mana men yasagan haykalda ham ko'z bor, quloq bor, burun bor, og'iz bor, jasad bor. Insonda ham quloq, ko'z, og'iz, burun, jasad bor. Men bu yasagan haykalim bilan inson bir xil" degan odamning saviyasi Qur'oni Karim bilan boshqa kitoblarni bir xil degan odamning saviyasiga o'xshaydi. Ya'ni odamdagi ruh Alloh subhanahu va taolo tomonidan insonni inson ekanligiga
qadr qiymat o'laroq baho bersa, Qur'oni Karimni Alloh subhanahu va taolo boshqa kitoblardan ko'ra maqomini ruh deya nomlash orqali qadrini balandlatyapti. Ha, men Qur'on kabi bir kitob yoza olaman degan odam mana shu loy tuproqlardan suvdan qorib inson yasay olaman degan odamga o'xshaydi. Uning gaplari naqadar telbanoma bo'lsa, inson yasayman degan harakat taroshning da'vosi ham shu qadar telbalarcha bo'ladi. Hech kim bunga ishonmaydi. Haykalga qani ruh kirgizchi? Haykalni ko'zi bor, og'zi bor deysiz. Qani? U ham gapirsin, u ham turib-turib o'zining ruhiy bir jonzot ekanligini ko'rsatsin, ko'rsata olmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Haq subhanahu va taolo va kazalika awhayna ilayka. Xuddi shuningdek ey Muhammad alayhi assalom biz sizga ruhni nozil qildik. Ruham min amrina. O'zimizning ishimizdan bo'lgan ruhni nozil qildik. Ma kunta tadrimal kitob. Ey Muhammad alayhi assalom, kitob nimaligini bilmasdingiz. Valal iymon, iymon nimaligini bilmasdingiz. Bu payg'ambar alayhi salatu vasallamdek zotning shaxsiyatlaridagi men degan da'voni yo'qqa chiqarayotgan vahiyning misollaridan biri. Payg'ambardek zotni Alloh subhanahu va taolo na kitob, na iymon haqida tasavvuringiz yo'q edi. Biz sizga ruhni nozil qildik. Mana shu ruh oqibatida, vahiyning ta'limoti oqibatida iymon nima, kitob nima, tavhid nima, ibodat nima siz o'rgandingiz. Biz sizga shunday bir nurni ato qildik. Biz sizga nur berdik. U shunday nurki, valakin ja'alnahu nura. Lekin shunday nurni ato qildikki, nahdi bihi man nasha'u min ibadina. U nur orqali biz juda ko'p bandalarimizni hidoyatga yo'llaymiz. Va innaka la tahdi ila siratim mustaqim va albatta albatta siz ey Muhammad alayhi salom o'sha bandalarga siratim mustaqimning yo'lini ko'rsatuvchi zotsiz, hidoyat qiladigan zotsiz degan oyati karimada ishora kelyapti. Mana shu oyatning tafsiriga ulamolar aytadilarki, hidoyat ikki qism bo'ladi. Bir qismiga banda irshod ma'nosida, ta'lim, ko'rsatma ma'nosida ega bo'ladi. Bir qismiga insonning dahli yo'q, u qila olmaydi. O'sha inson dahli bo'lmagan ne'mat Alloh subhanahu va taoloning eng buyuk ne'matlaridan. Uni hatto payg'ambar alayhi salatu vasallamni kitob berish, vahiy nozil qilish orqali minnat qilyapti Alloh taolo. Undan tashqari arobiylar biz islom keltirdik, musulmon bo'ldik deganlarida sizlar minnat qilmanglar islomiylarni. Balki Alloh sizlarni hidoyat qilgani uchun sizlarga minnat qiladi agar sodiq bo'lsanglar deyapti. Mana shu ma'noda Allohning o'ziga xos bo'lgan hidoyatga hech kim aralasha olmaydi. Shuning uchun ba'zi o'rinlarda bir odamlarga to'g'ri ma'noda hidoyat ma'nosini, yo'nalishini ko'rsatishlik huquqiga payg'ambarni ega qilgan zot Nabiy sallallohu alayhi va sallamning guvohliklari bilan u zotning merosxo'rlari to qiyomatga qadar insonlarning hidoyatlariga asosiy yo'l ko'rsatuvchi zotlar bo'lishligini tushunamiz. Lekin ba'zi hidoyat turi bor, uni Alloh subhanahu va taoloning o'zi beradi. Siz bilan biz payg'ambar alayhi salatu vasallamga yuklatilgan vazifa balog' edi, yetkazishlik, tabliğ edi. Yetkazgandan keyin siz falonchining hidoyatidan mas'ul bo'lmaysiz. Siz pistonchining hidoyatidan mas'ul bo'lmaysiz. Siz o'zingizga buyurilgan va'dani bajarishlikka mas'ul bo'lasiz. Chunki odamlar saviyya ma'nosida, hidoyatga loyiqlik ma'nosida o'zlari bilan Alloh o'rtasidagi hisob-kitobga hujjat qoyim bo'lgandan keyin yolg'iz qolishadi. Siz bilan bizning vazifamiz bir hidoyat ma'nosidagi da'vatni yetkazib qo'yish. U da'vat agar yetgandan keyin musulmon sifatida insonlar hidoyatni qabul qilsa, Alloh hidoyat qildi deyish, meni shaxsiyatim bor bu joyda. Bu joyda men odamlarni hidoyatiga sabab bo'ldim degan gap noto'g'ri. Alloh hidoyat qildi uni. Agar siz hidoyat ma'nolarini to'ppa-to'g'ri yetkazsangiz, qabul qilishmasa,
siz vazifadan ozod bo'lasiz. Qilgan mas'uliyatingizni, sizdan so'raladigan vazifani bajargan bo'lasiz. Hidoyatga yurmaganlar Allohning huzurida o'zlari javob berishadi. Nuh alayhi salatu vasallam 1000 yil umr ko'rganlar. 50 yoshlarida risolatni yetkazishlikka buyurilganlar. 950 yil o'z qavmlarini da'vat qilganlar. 950 yil o'z qavmlarini qilgan da'vatlari oqibatida va ma amana ma'ahu illa qalil. Faqat ozgina inson iymon keltirgan. Ha, iymon shunday qadrli narsaki, unga musharraf bo'lish uchun qalb toza bo'lish kerak. Hissiyot Allohning hidoyatiga chanqagan bo'lish kerak. Ta'assubdan, mutaassiblikdan, qaysarlikdan, yahudiylikdan qutulish kerak. Haqni inkor qilish vazifalaridan Allohdan panoh so'rash kerak. Agar menga haqiqiy ma'noda hidoyat ilmiy asosda yetib kelsa, qabul qilaman degan keng qalbga ega bo'lish kerak. Bo'lmasa, ko'zingiz ko'rib turgan bo'lgan hodisalarda shariat gapirilsa, asl dalillar hidoyat ma'nosida keltirilsa, bu hidoyatlarni qabul qilmasdan sher aytib beradigan fosiqlarni gapini to'g'ri deb yuradigan odamlar jamiyatda ko'p bo'laveradi. Hamma hidoyatli bo'lishligi kutilmagan o'zi. Hidoyatda yuradigan odamlarning soni kam ekanligi Qur'oni Karimda alohida aytilgan. Va qalilun min ibadiyash shakur. Bandalarimdan shukr qiluvchi, Allohga iymoni bilan shukr keltiruvchilar kam bo'ladi. Shuning uchun mana shu hidoyatga loyiq bo'lib, ahli sunna val jamoaning doirasida turib, Allohning aytganlari ilmiy asosda qabul qilaman degan saviyada bo'lish juda katta ne'mat. Juda katta ne'mat. Bu ne'matga biz o'zimizni har doim loyiq tutishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo hidoyatning ikkinchi turini ta'riflab aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinalloha yahdi man yasha va huwa a'lamu bil muhtadin. Albatta ey Muhammad alayhissalom, siz o'zingiz muhabbat qilganlaringizni hidoyat qila olmaysiz. Lekin Alloh o'zi xohlaganlarini hidoyat qiladi. Alloh kim hidoyatda ekanligini juda yaxshi biladi. Mana shu oyat yuqoridagi oyatga zohir qaraganingizda teskariga o'xshab ko'rinib qolyapti. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga Alloh subhanahu va taolo va innaka latahdi ila siratim mustaqim dedi. Albatta siz siratim mustaqimga hidoyat qilasiz odamlarni. Bu oyatda va innaka latahdi man ahbabta, siz o'zingiz yaxshi ko'rganlaringizni hidoyat qila olmaysiz. Walakinallohi yahdi man yasha, lekin Alloh o'zi xohlaganlarini hidoyat qiladi deyapti. Yuqorida hidoyat qilasiz, keyingisida siz hidoyat qila olmaysiz deyapti. Bu oyatlarning bizning zehniyatimizdagi tushunarsiz ma'nosini yechadigan ma'noni mufassirlar aytishlaricha, demak, birinchi hidoyat haqidagi Payg'ambar alayhissalotu vassalomga siz hidoyat qila olasiz degan gap irshod ma'nosida. Haqiqiy ma'nodagi yo'l mana bu deb ko'rsatish ma'nosida egalikka aytilyapti. Ya'ni Nabiy sallallohu alayhi va sallamning keltirgan ma'lumotlari, ma'rifatlari, ilmiy asoslari hidoyatning manbai hisoblanadi. Sizga yoqsa-yu, sizga yoqmasa-yu, Payg'ambar alayhi salatu vasallam olib kelgan sahih hadis, Payg'ambar alayhi salatu vasallam olib kelgan shariat haqiqiy hidoyat manbai hisoblanadi. Buni qabul qilish qilmaslik masalasi Alloh subhanahu va taoloning ixtiyorida qolgan. Xohlagan odamni Alloh bu hidoyatga loyiq ko'radi, xohlamaganlarini bu hidoyatdan uzoq qiladi. Mana bu so'raladigan va bu ne'matga erishgan odamlar shukr qiladigan ne'matlardandir. Hidoyatning turlari bor, bir qancha turlari. Avvalo bandani solih amallarga yo'llab qo'yishligi ham hidoyatning turlaridan. Chunki imom
hokim Mustadrokda Abu Ayyub al-Ansoriy radhiyallohu anhudan qilgan hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam duo qilganlari rivoyati kelgan. Bu duoni avvalo ummatga ta'lim, tadris ma'nosida payg'ambar alayhi salatu vasallam o'rgatganlar. Aytadilarki, Allohumma ighfirli xato'i va zunubi kulliha. Parvardigora, Allohum, mening barcha xatolarimni o'zing kechirgin va barcha gunohlarimni o'zing mag'firat qilgin. Allohum, an'imni va ahyini varzuqni wahdini li solihil a'mali val axloq. Allohum, meni ne'matlantirgin. Meni ya'ni tiriltirgin va meni rizqlantirgin va solih amallarga, go'zal axloqlarga o'zing hidoyat qilgin. Fa innahu la yahdi li solihiha illa ant. Solih amallarga, solih axloqlarga hidoyat qiladigan yagona zot sansan. Va la yusrif anni sayyi'aha illa ant. Bu yomon axloq, yomon xulq, yomon amallardan meni faqat va faqat uzoq tutasan, sen uzoq tutasan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam hidoyat masalasida hidoyatning asl ne'mat ekanligini, uni Allohdan so'raladigan duo bilan so'raladigan ne'mat ekanligini tushuntirib, bu duoni bizga o'rgatyaptilar. Ha. Ne'mat o'laroq duo qilib so'raladigan narsalardan hisoblanadi hidoyat. Shaxsiyatini men falonchi bo'lganligim uchun hidoyat topdim, men pistonchi bo'lganligim uchun falonchiga gapimni o'tkazdim degan shaxsiy g'ururdan qutulish kerak. Alloh hidoyat qilmasa, boshqa hidoyat qiladigan zot yo'q. Alloh adashtirib qolsa, bu odamdan ko'ra badbaxt inson yer yuzida bo'lmaydi. Alloh taolo adashtirib qo'yishidan o'zining panohini so'raymiz. Imom Muslim sahih to'plamlarida Ali radhiyallohu anhu dan rivoyat keltiradilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Ali karramallohu wajhahu ga marhamat qilib aytadilarki, qul Allohumma hdini va saddidni va zkur bil huda va hidayatat va hidayatuka at-tariq va sadad va sadad as-sahn. Ya'ni Nabiy sallallohu alayhi va sallam Ali karramallohu wajhahu ga hidoyat so'rash masalalarini o'rgatyaptilar. Ya'ni hidoyatda yurishdan tashqari hidoyatni Allohdan so'rashlikni o'rgatyaptilar. Ayt ey Ali, ey Allohim, meni hidoyat qilgin. Ey Allohim, meni saddidni, to'g'ri yo'lda to'g'ri yurishligimga o'zing ko'makchi bo'lgin. Va Parvardigoro, meni eng to'g'ri hidoyat yo'linga yo'llantirgin. O'sha o'qdek to'g'ri bo'lgan eng to'g'ri yo'lda bizlar meni hidoyatda sobit qilgin degan ma'noda duoni o'rgatdilar. Sahobalar hidoyatda ekanliklarini Nabiy sallallohu alayhi va sallam davrlarida ne'mat o'laroq ko'p zikr qilardilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning o'rgatganlari o'laroq. Undan tashqari Nabiy sallallohu alayhi va sallamning davrlarida Xandaq g'azotida musulmonlarning jamoati oz bo'lsa-da, shu oz jamoatning hidoyatda ekanliklarini nashidalar qilib kuylab yurishardi. Xandaq g'azotida tuproqni kavlayotgan odamlar chang to'zon ichida xuddi mana bu quyidagi baytlarni qo'shiq qilib aytishardi. Vallohi laulallohu mahtadayna va la tasaddaqna va la sollayna fa anzilna sakinatan alayna va thabbitil aqdama in laqayna innal a'da'a qad bagaw alayna idha aradu fitnatan abayna. Ya'ni sahobalar o'sha og'ir mehnat, atroflardan dushman bostirib kelgan, bular o'sha dushmanga qarshi o'zlarining strategik joylarini, ya'ni xandaqlarini qazib turgan paytlarida bu nashidani qo'shilishib aytishardi. Allohga qasamki,
agar Alloh bo'lmasa bizni hidoyatga hech kim hidoyat qila olmas edi. Bor Alloh bizni hidoyat qildi. Agar Alloh bizni hidoyat qilmaganda na sadaqot zakot bera olardik va na namoz o'qiy olardik. Mana bu baytning ostlarida hidoyatning turlari. Zakot bera olishlik ham bu Allohning beradigan hidoyatlaridan. 5 vaqt namozini kanda qilmay o'qib yurish ham Allohning ne'matlaridan ekanligiga dalil. Bir inson zakot berar ekan, men beryapman degan shaxsiyatdan qutulish kerak. Alloh sizga shu sadaqat qilishlik, zakot berishlik imkoniyatini bermasa, qalbingizga saxovat nuqtasini o'rnatmasa, odamlarga siz sadaqat qilishlik ne'matini erisha olmasdingiz. Hatto sadaqotingizni oladigan odamni ham Alloh taolo sizga ro'baro qilmasa, sadaqat berishlik ajridan mahrum bo'lardik axir. Alloh hidoyat qilmasa, namoz o'qiy olmasdik. Alloh hidoyat qilyaptiki, o'qiyotgan namozimizga Allohning hidoyatidan qarzdormiz. Bunga shukr keltirishimiz kerak. Ey Robbimiz, bizga qalbimizga sakinat nozil qilgin, qadamlarimizni to'g'ri yo'lda sobit qilgin. Agar dushmanga ro'baro bo'ladigan bo'lsak, bizni sabr bilan qadamimizni sobit qilgin. Chunki dushmanlar bizga haddidan oshib bosqinchilik qilyapti. Ular bizga bostirib keladigan bo'lsa, qadamlarimizni sobit qilgin. Agar dushman kelib bizlarga fitnani iroda qilsa, bizni ulardan yuz o'girtirgin yoki biz yuz o'giramiz ulardan degan ma'noda ajoyib chiroyli bir baytni aytishardi. Ya'ni bu nimani bildiradi? Nabi sallallohu alayhi va sallamni ko'rish, u kishining zamonlarida yashash, u kishining keltirgan risolatlarini qabul qilish va iymon asosida hayot kechirish juda katta ne'mat ekanligini sahobalar bilishardi. Chunki payg'ambarning yonida turib u zotning amakilari bo'la turib risolatni ilk eshitgan insonlardan bir qanchalari hidoyatni erisha olmadi. Hidoyatsiz badbaxt bo'lib dunyodan o'tdi. Jahannamga kirishligi tiriklik paytidayoq e'lon qilindi, shunday odamlar o'tdi. Sufi Alloyor rahimahulloh shunga o'xshagan holatlarni bu Sabotul Ojizinda hidoyat ne'mati bobida alohida keltirganlar. Aytadilarki, yetar rahmat suvi ko'k kavkabina, yetishmas qatrayi gumroh labina. Ko'ring bu Tolibu Abu Lahabni, ulug' daryo labidagi xushkulabni, deydilar. Sufi Alloyor bobomiz tasavvuf ya'ni yo'nalishini namoyandalaridan aqida borasida turkiy zabon musulmonlariga Sabotul Ojizin fiqh borasida Maslakil Muttaqin kabi e'tiborli kitoblarni tasnif qilgan zot shu kishi hidoyatning ne'mat ekanligini juda ajoyib tafsir qilyaptilar. Ta'riflayaptilar. Yetar rahmat suvi ko'k kavkabina. Rahmat suvi Alloh xohlasa osmondagi yulduzlargacha yetib boradi. Yetishmas qatrayi gumroh labina. Agar bir inson gumroh bo'lsa, hidoyatga noloyiq bo'lsa, butun dunyoni yomg'ir suvi, rahmat suvi egallasa-da, uning labiga tomchi suv yetmay turaveradi. U chanqoq o'tiraveradi. Buni misolini ko'rmaysizmi? Ko'ring bu Tolibu Abu Lahabni. Abu Tolib bilan Abu Lahabga qaramaysizmi? Ibrat olmaysizmi? Siz tirik ekansiz, ularning tarixdagi zikrlaridan xavotir qilmaysizmi? Ular qayerda yashadi? Ulug' daryo labidagi xushkulatni, ulug' daryoni labida yashashdi. Sohilda yashashdi. Nabi alayhi salatu vassalomni har kuni ko'rishardi. Payg'ambar alayhi salatu vassalomning ro'barolarida yashab, og'izlari xushkulab bo'lib o'tib ketdi, quruqshab bir tomchi suv rahmat suvini icha olmay o'lib ketishdi.
Abu Lahab'ning jahannamga tushishligi oyatda sobit bo'ldi. Abu Tolibni jahannamda eng yengil azob bilan azoblanishi Nabiy sallallohu alayhi vasallamning hadislarida sobit bo'ldi. Bu hidoyat masalasida birodarlar. Odamlar hozir ijtimoiy tarmoqlarda e'tibor qaratsangiz, yengil sanashadi ko'p narsalarni. Siz Qur'ondan, hadisdan, salaf ummatning fahmiga tegishli bo'lgan dalillardan gapirsangiz, bu oyatlarning, bu hadislardan kelib chiqqan islom tushunchasi, shariat maqsadlarini tushuna olmay, tushunishga o'zini bir oz moyil ham qilmasdan ustidan bemalol kulayotgan odamlar bor. Haqorat qilayotganlar bor. Bular ulug' daryoning labida turib, gumroh holda og'zi quruqshab o'lib ketishligidan omonda emaslar. Ya'ni bu payg'ambardek zotning ro'barosida turgan Abu Tolib, Abu Lahab hidoyat topolmaganligi bugungi kunda ilm gapirilayotganda, Qur'on aytilayotganda, hadislar aytilayotganda kalaka qilayotganlar, ustidan kulayotganlar, qo'lidan kelgancha buning oqibatida o'ziga o'zi turli xil noloyiq sifatlarni loyiq ko'rayotganlar hazir bo'lsinlar. O't bilan o'ynashayotganlarini bilib qo'ysinlar. Hidoyat bu qimmatli narsa ekanligini, hidoyatga qarshi bunday takabburona, hidoyat haqidagi matnlar kelayotganda bunday qaysarlik bilan munosabatda bo'lgan odamlarni na'udu billah Alloh taolo qalbini muhrlab qo'yish ehtimoli bor. Agar Alloh insonning qalbini muhrlasa, u insonning qalbini Haq subhanahu va taolo ziq qilib qo'yadi. Haq gapirilganda u o'sha haqni qabul qilmaydigan kasalga duchor bo'ladi. An'om surasining 125-oyatida bunga ishora qilib Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. فَمَنْ يُرِدِ اللّٰهُ اَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ Alloh taolo kimga yaxshilikni, hidoyatni iroda qilsa, kimni hidoyat qilmoqchi bo'lsa, qalbini islomga keng qilib qo'yadi. يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ Qalbi islomdan gapirilsa, islomiy asoslardan gapirsa, qalbi keng bo'lib qoladi. Qabul qilaveradi. Islomni, asoslarni qalbiga sig'dirib singdira oladi. Bu Allohning o'sha insonni hidoyat qilishiga irodasi ketganiga dalil shu. Ammo va may yurid ay yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka annama yas'adu fis sama. Ammo Alloh kimni adashtirishlikni iroda qilsa, uning qalbini siqiladigan tor qilib qo'yadi. Harajli qilib qo'yadi. Xuddi osmonga ko'tarilgan odamning yuragi siqilganga o'xshagan deyapti Alloh taolo. Kazalika yaj'alullohu rizsa alallazina la yu'minun. Allohning keltirgan vahiysiga iymon keltirmaganlarning qalblariga Alloh subhanahu va taolo mana shunday qilib rijsni, najosatni, shunday iflos narsani qalbiga muhrlab qo'yadi. Bu juda ham insonni xavotirga soladigan, insonning qalbini titratadigan oyatlar. Siz nimaning ustidan kulyapsiz? Siz qaysi mavzularni ustidan bunaqangi kalaka qilib o'turibsiz? Mana bu narsalarda siz o'zingizni xavotir qilishingiz kerak. Siz dunyoda abadiy qolishlik kafolatidagi odam emassiz, xuddi boshqa ro'baroingizda o'tirgan odam ham abadiy qolmaganidek. Qalbingiz islom haqida gapirganda siqilib ketsa, ilmiy suhbat bo'layotganda boshim og'rib ketyapti desangiz, islomning hidoyati haqida gapirilganda yuragingiz siqilsa, bu Alloh sizning qalbingizga rijisni muhrlayotganligiga ishora bu. Mana shu oyatni ulamolarimiz bugungi kundagi kavniyot, moddiy dunyo hayotidagi mo'jizalarga ham dalolatlardan biri deyishadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Makka-i Mukarramada va Madina-i Munavvarada yashagan zotlar. U zotning atroflarida tog' deb nomlanishga loyiq bo'lgan tepaliklar bor edi, lekin toqqa chiqqan odamning nafasi unaqa qisiladigan darajada baland emas edi.
Ya'ni payg'ambar alayhissalotu vassalom inson osmonga ko'tarilsa, kislorod kamayishligini va kislorod kamayish oqibatida insonning yuragi siqilishligini ilmiy asosda bilgan zot emasdilar. Buni o'lchab laboratoriya qiladigan sharoit yo'q edi. Lekin Alloh subhanahu va taolo o'sha insonning osmonga ko'tarilgan sari kislorod yetishmasligi oqibatida yuragi siqilib, yuragining o'sha kislorod yetishmasligi oqibatida siqilishligini ilmiy haqiqatini Qur'onda zikr qilyapti. Ka'annama yassa'adu fis-sama. Xuddi osmonga ko'tarilgan odamning yuragi siqilganga o'xshab, Alloh taolo bir kishini adashtirmoqchi bo'lsa, yuragini shunaqa siqiladigan qilib qo'yadi, deyapti. Ilmiy mo'jiza bu. Ilmiy suhbatlarimizga e'tibor qiling. Hozir mana shu jonli muloqotda biz oyat aytyapmiz. Nabiy alayhi salatu vassalomning hadislarini aytyapmiz. Qo'limizdan kelgancha hidoyatning ne'mat ekanligini tushuntirishga harakat qilyapmiz. Va mana shu suhbatimizda shohid bo'lib turgan musulmon birodarlarimiz atrofingizda haqoratlar qoldirayotgan profillarni ro'yxatini bilib qo'ying. Bular din deganda yuragi siqiladigan odamlar. Bular islom deganda qalbidagi rijis ichidan siqilib qoladigan odamlar. Mana bularni insofi bor, tanish bilishi bor odamlar ogohlantirish kerak. Oz fursatli kichkinagina davrada hazil huzul qilaman deb dunyo oxiratini baqilishlikka arzimaydigan ish qilmaslik kerak. Arzimaydi. Arzimaydigan ish bilan oxiratini barbod qilishlikka urinish naqadar baxtlik. Naqadar arzon saviya odamlar bular. Islom haqida, shariat haqida suhbat bo'layotganda haqorat qilayotganlar payg'ambar alayhi salatu vasallam dinni, tauhidni, aqidani, oyatlarni yetkazganlarda xuddi shu kalakani Abu Jahl qilardi. Xuddi haqoratni Abu Lahab qilib yurardi. Ertakchi deyishardi payg'ambar alayhi salatu vasallamni. Bizni ham ertakchi deb so'kayotgan odamlarni ko'rganimizda bir ma'noda qalbimizda huzur bor, xotirjamlik bor. Allohga hamd aytamizki, din da'vati yo'lida payg'ambar alayhi salatu vassalom eshitgan haqoratlarni eshitdik. Demak, biz bu ma'noda Allohga hamd aytishlikka haqlimiz. Ba'zilar o'zlarining o'lchovlari bilan ba'zi statistikalarni ko'rsatib, mana sizni ko'pchilik undoq deyapti, mana bunda bo'ldi degan o'zlarining statistikalari bilan hidoyatni bizga ko'rsatmoqchi bo'lishyapti. Yer yuzida, hozirgi kunda, hozirgi soatda eng ko'p haqorat qilinayotgan zot Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Buni mustashriqlar ham tan olishadi. Eng yer yuzida haqorat qilinayotgan inson Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Bu bilan o'lcham to'g'ri bo'lmaydi. Va bu ma'noda biz hidoyatning asli Allohdan ekanligiga, hech kim bu ma'noda sizni maqtasa ham yoki sizni yomonlasa ham o'zgarmasligingiz bu hidoyatning naqadir Alloh tomonidan ekanligiga dalil hisoblanadi. Ha, qiladigan ishingiz aniq bo'lish kerak. Shariatga suyangan bo'lish kerak. Alloh subhanahu va taolo ko'rsatgan yo'l bo'lish kerak. Muhimi shu. Bu ishni muhimmatligini bilganingizdan keyin sizni maqtaganlarning maqtovlaridan xursand bo'lmang. Sizni haqorat qilayotganlarning haqoratidan xafa bo'lmang. Chunki kim nima deyishdan qat'iy nazar, siz aytayotgan gap oyatga muvofiq bo'lsa, siz da'vo qilayotgan maslak payg'ambar alayhi salatu vasallamning maslaklariga muvofiq bo'lsa, qolgani tafarruat. Qolgani e'tiborsiz narsalar. Bu yo'lda eng ko'p haqoratni Nabiy sallallohu alayhi vasallam eshitganlar. Ular yolg'onchi deyishlik uchun yer yuzida payg'ambardan boshqa odam topolmay qolishgan. Muhammad yolg'onchi deyishgan. Majnun deyishgan. Aytayotgan gaplari asaqirul avvalin, ertak deyishgan. Ertakchi bu deyishgan. Shuning uchun birodarlar, hidoyatning qadri haqida suhbat qilar ekanmiz, siz hidoyatda ekanligingizga aniq ishonchingizni qozonib olishingiz kerak. Nima gapirayotganingizga
aqlingiz bilan mushohadangiz yetishi kerak. Qaysi mavzu haqida nimaga suyanish kerakligini ham to'g'ri tushunib olishimiz kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda qasam bilan payg'ambar alayhissalotu vassalomga iymon haqidagi da'voning amalini qanday ekanligini ko'rsatgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Fala bu jumlani bunday boshlashligi insonlarning shaxsiy tushunchalari o'zlarining mantiqiy asoslarini har qanday mantiqlarini Alloh taolo oyoq ostiga olishlikka buyuryapti. Fala undoq emas. Odamlar mana qaynoq mavzulardan biri dor masalasida, Dorul Islom, Dorul Kufr masalasidagi matnlarga tushuna olmasdan turib, o'zlarining aqllari bilan falon joyda aroq sotyapti-yu, qaysi aql bilan u joyi Dorul Islom deymiz, deyapti-yu. Ha, bu sizlarning aqlingizlarga shariat qurilmaganda. Aroq sotishlikning harom ekanligini shariat ta'kidlashi bilan birga aroq sotishlik joiz bo'lgan mamlakatlarning islom davlati ekanligi, islom diyori ekanligini inkor qilmaydi. Ha, sizlarga yoqmasa ham aroq sotish ruxsat bo'layotgan mamlakatlar ham islom diyori bo'la oladi. Fala, sizlarning kallanglardagi fikrlar shariat emas. Mana shu falaning tagida juda katta ma'no bor. Fala, siz aytgan gap emas. Yana ortidan va robbika, robbingizga qasamki, nima shariat hisoblanadi? Robbingizga qasamki, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum. Sahobalarga xitob bu va islom ummatiga ham xitob. Musulmonlar mo'minman deganlar oralarida o'sib chiqqan masalalarda sizni hakam sizni hakam qilmagunlaricha fala va robbika la yu'minuna iymon keltira olmaydilar. Iymon keltira olmaydilar, mo'min bo'la olmaydilar, hatto yuhakkimuka fima shajara baynahum oralarida o'sib chiqqan masalalarda sizni hakam qilmagunlaricha. Yuhakkimuka fima shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta. Ularning oralaridagi tortishib qolgan masalalariga siz bir hukm aytsangiz unga rozi bo'lmagunlaricha va qalblarida o'sha hukmga zarra qadar e'tiroz qolmagunicha mo'min bo'la olmaydilar. E'tibor beryapsizmi? Mo'minlik arzon narsa emas. Yer yuzida topgan Alloh subhanahu va taolo sizni bizga bergan ne'matlar ichida mo'minlikka yetadigani yo'q. Siz haqiqiy ma'noda hujjat barpo bo'lsa ergashaman deydigan samimiy qalbga ega bo'lsangiz, qalbingiz islom haqidagi ma'lumotga kengayib ketgan bo'lsa, buning ne'matini shukr qilishlikka umr sarflasangiz yetadi. Qolgan dunyo matolaridagi kamchiliklaringizga tashvish qilmay qo'yavering. Dunyo matolari shu. Maqsad kimnidir oldida o'zingizni ko'rsatish emas, kimdir sizni qilayotgan ishlaringizni ta'na qilsa xafa bo'lib qolish emas, maqsad haq yo'lni Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan bugunga qadar kelayotgan ahli sunna val jamoaning maslagini qabul qilish, o'rganish, shu asosda hayot kechirish asl iymonning asoslaridan hisoblanadi. Fala, yo'q, sizni aqlingizdagi gap emas bu joyda. Va robbika, robbingizga qasamki, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum. Oralarida o'sib chiqqan masalalarda sizni hakam qilmagunlaricha thumma la yajidu fi anfusihim harajan, so'ngra siz qazo qilib hukm chiqargan narsalarida qalblarida zarra qadar siqilish, e'tiroz qolmaguncha la yu'minun, iymon keltira olmaydilar, mo'min bo'la olmaydilar. Va yusallimu taslima,
Yüsellimu teslime, teslimen takit bu. Tamamıyla boyun sunma günlerce mumun bulal mıydılar? Bunu, braderler, biz tarih kitaplarımızını, Kur'an delil ayetlerini, hadiste kelgan matnlarni o'zi bilan kifoyalanmasdan hayotimizdagi misollarga albatta tatbiq qilishimiz kerak. Albatta, albatta tatbiq qilishimiz kerak. Shariat asoslari turgan o'rinda mening aqlim, mening tushunishimcha, mening o'ylashimcha degan fikrlar bilan islomga qarshi chiqib, sizni ko'zingizda siz yoqtirmagan odamdan bu gap chiqayotganligi uchun o'sha odamning gapini inkor qilyapman degan bahona bilan aslida shariatga qarshi chiqib qolayotgan odamlar iymonlardan xavotir qilsinlar. Ehtiyot bo'lsinlar. Hazir bo'lsinlar, aytayotgan odamning shar'iy nuqtai nazardagi asoslariga qarshi chiqqan odamning iymoniga, qalbiga muhr bosilish ehtimoli bor. Alloh subhanahu va taolo o'sha hidoyatning qadriga yetishligimizni o'zi nasib qilsin. Nabi sallallohu alayhi vasallam Ali karramallohu vajhahuga aytdilarki, hidoyat insonga eng qimmatli narsalar ekanligiga dalillardan biri, ey Ali dedilar, sen sababdan bir inson hidoyatga kelishligi humurun na'amdan, ya'ni bu tuya ham bo'lishi mumkin, otlar surusi bo'lishi ham mumkin, qo'ylar, ho'kiz, sigirlar, katta bir vodiy to'la chorva mollari bo'lishi mumkin. Shunchalik moli davlating bo'lishligidan ko'ra bir insonni seni qo'lingda hidoyat topishligining qadri baland dedilar. Siz o'zingiz yaxshi ko'rgan iymon ne'matini har doim kimgadir ilinib yashashingiz kerak. Chunki o'zi yaxshi ko'rgan narsani boshqa birodariga ravo ko'rmaguncha mu'min bo'la olmaydi. Inson o'sha mu'min bo'lishligida o'zi yaxshi ko'rgan iymonini boshqaga ilinishi kerak. Va siz sababingizdan bir kishini hidoyat topib qolishligi, u xoh kufrdan iymonga kelsin, xoh bid'at ahlining tariqasidan ahli sunnaga kelsin, hidoyat ma'nosida siz juda katta ne'matga musharraf bo'lasiz. Boshqa biroz turuqida, sanadida zaif bo'lgan hadislarning ma'nosida Hazrati Aliga aytdilarki, sen sababli bir insonning hidoyat topishligi quyosh chiqib, quyosh nuri tushgan yer yuzidagi har narsadan ustun dedilar. Targ'ib tarxim ma'nosida insonning hidoyatiga sabab bo'ladigan ishlarga inson urinish kerak. Bu qadar hidoyat ma'nosidagi ajrga bee'tibor bo'lmaslik kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatning ne'mat ekanligini to'g'ri tushunib, payg'ambar alayhi salatu vasallamning shariatlarining ro'barosida taslim bo'ladigan ummati Muhammaddan bo'lishimizni nasib qilsin. Birodarlar, bugungi raqoyiq ma'nosidagi suhbatimiz hidoyatning ta'riflari to'g'risidagi muxtasar gapimizni shu joyda to'xtatamiz. Alloh nasib qilsa, ko'p emas, yana bir yarim soat atrofida, yarim soat 40 minut atrofida inshaalloh savol-javoblar, muhim savollar bo'lsa, javob beramiz. Alloh taolo barchalarimizni hidoyatimizni bardavom qilsin.